9,5 million chiqadida bu. Yo'q, men pulim 124 million chiqmay kamroq desa, moshinani narxini 16 million 800 chegirma qilamiz, 231 million 840 mingga beramiz. Hop, undan keyin xohlasa kredit qilamasa, 69 million 500 ming to'laydi, oyiga 4 million 400 ming chiqadi. Birlamchi shu olgan odam o'zini nomiga chiqariladi. Shu odam Shu olgan odam. Ya'ni siz oldingi Voyaga yetgan bo'lishi kerak, 18 yoshda bo'lsa. Ha, права bor yo'q, u qiziq emas, pasport bo'lsa bo'ldi. Yo'q, limit, limit tekshirtirmaydi, banklardan limit. Tekshirtiriladi. Limit tekshirtiradi. Agar qizilga tushgan bo'lsa, черный ga tushgan bo'lsa, berilmaydi. Kredit, ha, kreditni chorlashgan, kreditni vaqt vaqtida to'lanib borilyapti. Shu voyaga yetgan akam bor, yaqinda voyaga yetdida. O'shaga bitta moshina chiqartirib kelamiz, seximizda река, пека, Surxondaryo bo'yicha ularni доставка qilamiz. Necha tonnagacha, necha metrligi bor, necha мост, bir мост, ikki мост ligimi? Ho'p, bu ikki balon, qo'sh balon. Aha, o'sha balon. Qo'shma balon. Salonda uch kishi yursa bo'ladi, men sizni tushundim. Qarshi emasmiz, sizni ham reklamangiz ketadi dedi. Uch kishi yursa bo'ladi. B kategoriya, любитель. Shunda yursa bo'ladi. Emas, qiynamaydi odamni. O'zi 1 tonna 845 yozilgan bilan 3 tonna, 3,5 tonna yuk oladi. 3 tonna, 3,5 tonna. Ha. 150 pashka, 200 pashka ekan, bemalol ortib yetkazib. O'zi bemalol hisob kitobini olyapsan. Bu borti necha metrlik? Tozasi 3:10ga 1,65 ichi. Ha, agar sirtidan bo'lsa, 10 qo'shasizda. 5 yoqqa, 5 Endi yoqqa. река lar 4 metrlik orqasiga chiqsa, ГАИ lar Sizga 3:10 bo'lsa, 3:10 4 metrlik, bo'ladi-ku. yo'q, 4 metrlik yo'qmi? Yo'q, 4 metrlik yo'q. Mana shuni o'zi yuklaydi, qani ustiga qarang, qanday qilib qo'ydi. Ustiga emas, 100 pashka, 150 pashka ustiga Ha, ortaman. ichiga kiradi, ichiga kiradi. Lekin ichiga kirsa ozgina chiqadi. 3:15 bo'lsa, bortni qo'shsangiz 85. где-то 80 santimetr qolib ketadi. Yarim metrdan ozgina qolib ketadi. 3,5 tonna. Agar sizga yo'q, menga 3, 3,5 metr atrofida kerak desangiz, nomerni yozib oling, ruchkangiz bormi, nomerimni yozib ketaman. Sherobodga. Sherobodga. Ha, o'zimizga Agar o'zingizga bo'lsa, 30 ming, 40 mingga gaz puli qo'yib, olib borib beradi. Mosh shofyor, o'zimiz shofyorga обед shu kuniga 100 ming xarajat. U uncha Lekin ketmaydi. bitta река ni emas, masalan, ertasi kuni buni olib boramiz, вагонка ni shu punktda Surxondaryo bo'yicha доставка qilamiz o'zimiz. Shu moshina qulayroq bo'ladi. Klientlarga ham qulay, vaqtida yetib boradi. Yuk o'zimizniki bo'lgani yaxshi baribir. Zo'r. Yana bitta narsa aytay, mashinalar garantiya bor, запчасть bor, gaz servis hammasidan bor. Servis necha yilga servis? U 3 yillik garantiyasi. 3 yilga emas, 3 Yoki yilga. 100 ming bosib o'tgan masofasiga. Ha, bosib o'tgan masofasiga. Bosib o'tgan masofasiga 100 ming oldin kelib qolsa 100 ming. Yo'q, 100 ming bo'lmay 3 yil bo'lsa 3 yil. Xullas, ikkalasini bittasiga Bu garantiya. firma servisni topish muammo Servis o'zimizda Termizda bor. Borgandan Ha, keyin u muammo o'zida. bo'lmaydi. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Запчасть dan ham boshqasidan. Bu o'zi mashina motor Toyota'niki, Samarqandda yig'iladi. Samarqandda yig'iladi. Zavod Samarqand, o'zi avtotreylerda ishlab chiqariladi. Ko'p uzoq joylik emas. Mahalliyda bu. O'zimiz hech qanday muammosi shu tarafda. Ressorlari, nimalar, rama, pamalar qanday? Vaqt bormi, shuni oldiga borib aytib beraman. Rama yaxlit bittadan quyib chiqardi. Hammasi. И oldi 15, orqa 13, ikkita запаска si bo'ladi. Oldi чашка. Ana bunday amortizator nima berib yuradi. Yumshoqlik berib yuradi. Endi qarang, 3:15 agar borti bilan hisoblansa,